Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xotin aka, omonmisiz? Yaxshimi, zo'rmisiz? Xo'sasiz, charchurasiz. Ana keling. Eslasanglar, Paxtakor bilan Asam necha yillardan beri qarama-qarshilik bir-biriga yuqori darajada. Oxirgi yillarda bu narsa yana ham rivojlansa rivojlandiki, tem qo'shilsa qo'shilyapti, orqaga qaytmayapti, lekin yaxshi, chiroyli futbol, ikkala jamoa ham hujumkor, ochiq futbol ko'rsatadi. Ikkala jamoani o'yin uslubi bor, o'ziga yarasha. Paxtakor ko'proq to'p bilan muomalada bo'lsa, Nasab hujumlarda tezkorlik bilan muxlislarni mehrini qozongan. Ikkala jamoa o'rtasidagi uchrashuvlarda menga ko'proq yoqadigani Qarshida bo'lgan uchrashuv. 2-0 yutqizotgan bo'lganmiz. Keyin 2-0 bo'lganda Doniyor aka degan aka borlar fan klubda. Doniyor aka 2-0 bo'ldi. Desa, uchib ketadi, uchib ko'llar to'q bo'lsin deganlar. Yo'q, degan hazillashib ani quvvatladi. So, rostdan shu kuni 3-2 yutganmiz. 3-chi golni Ibrohim hali yo'ldoshib turgan. O'sha o'yin bilmayman, juda ham xotiramda, juda ham yaxshi emotsiyalarda, yaxshi xotirlanmoqda. Yo'l ham yaqin bo'lib ketadi. Yutgan komandaning yo'li, yo'l ham bilinmagan. Hamisha Paxtakor bilan Nasab o'ynaganda juda qiziq o'yinlar bo'lgan. Paxtakor jamoasi kuchayganda 2 yil oldim, 3 yil. Biz 4-0 ga yutganimizda qarshida juda katta bayram bo'lgan qarshida. Lekin Paxtakor jamoasini yutish ham har kimga emasda. Do'stona biz ishqibozlar bir-biri bilan necha yildan beri qarshiga borsak, o'yirish, qarshida bizlarni stadionimizga kirishimizga fan klub ichida O'ktam aka ham, Sanjar aka ham ishlashgan, muammo bo'lmagan. Mana O'ktam aka ham necha yildan beri kelsalar, aynan fan klublariga, stadionga kirishga, o'zlariga xudo xolisa hammasi